Joy kelganda ubisvalar bunaqa bo'lmayapti. Ubisvalar bunaqa tergov qilinmayapti-ku. Bundan nima qidirilyapti? Qanaqa jinoyatda alomati bor? Ochilmay qolgan nima narsa bor? Sheriklari deyapti. Mani o'g'limga qamoq berib tashagandan keyin uni sheriklari o'z-o'zidan hammasi qo'rqib qoldi. Bular adovat adovat urug'ini ekmoqchimi yo adolat tarqatmoqchimi? Maqsad qanaqa o'zi? Nima uchun ko'rilish kerak bo'lmay, ko'rilish qamoq qilmaslik imkoni bo'lgan joyga bular faqat qamoq qilishga, faqat qamoq qilishga harakat qilyapti. Qancha ichki ishlar organini, prokuratura xodimlarini, men o'zim bilaman, shaxsan o'zimni hayotimni kuzatganim. Qanchasini ishdan ketganlarni qayta ishga tiklatdi. Nima uchun tiklatdi? Mani o'g'lim 30 kundan oshdi, qamoqqa o'tiribdi. Lekin u hech kimga kerak emas. Tergovga ham kerak emas hozir, rostaram. Bitta davlatga kerakli yaxshi odam yoki yomonlikka ketadigan yaxshi odamni, odamni yo'lga, yaxshi yo'lga burish emas. Siz yaxshi bo'lishi mumkin bo'lgan odamni siz undan yaxshi bitta jinoyatchi tayyorlayapsiz, bilasizmi shuni? Sudya sizga sanksiyani beryapti, vakolatni beryapti. Oyligingizni oshirib qo'ydi. Yana nima kerak sizga? Siz o'zingizni zo'rligingizni mazza qilib kimdir ustidan kulishga yoki boshqa qilishga emas buni. Buni davlat odamlarni, xalqni davlatga, prezidentga ishonchini orttirish uchun hammani o'sha bayrog'ini sevishini, xalqini, yurtini sevishi uchun o'shandan rozi bo'lib yashash uchun qilib qo'ydik sizga. Siz nima uni o'zingizni bunaqa qilib aytsa o'zingizni kayfingiz uchun ishlatyapsiz. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz Mirziyoyev Shavkat Miromonovich. Men Qashqadaryo viloyati Koson tumani Arabxona mahallasida yashovchi Chorimov Modir bilaman. Yoshim 52 da. Men bu sizga murojaat qilib chiqishimdan maqsad mening o'g'lim Davurov Sardor bilan bo'lgan bir janjalli voqea oqibatlari to'g'risida men murojaat qilib chiqishga majbur bo'ldim. Xullas 2020-yil avgust oyida, 9 avgust oyida o'g'lim bir o'zini oldingi tanishi, oldindan og'ayni bo'lib yurgan, keyin ozgina kelishmay qolgan tanishi bo'lgan Jobir degan bola bilan tortishib qoladi, so'kishib qoladi va oqibatda bular ikkalasi janjallashadi. Bu ikkalasi janjallashgandan keyin bular ikkalasi mana Buxoro muborak yo'li, o'sha yo'l ustiga katta trassaning ustiga borishadi, gaplashadi, o'sha joyga xullas janjal bo'ladi. Janjaldan keyin bu o'g'lim bilan janjallashib qolgan o'sha Jobir degan bola o'sha ichki ishlarga murojaat qilgan, ichki ishlarga murojaat qilish keyin mani o'g'lim chaqirishgan, o'g'lim chaqirib borib qilgan ayblarini bo'yiniga olgan. Lekin ikkala tomondan ham sheriklari bo'lgan, birga borgan sheriklari bo'lgan. Endi ular qanaqa maqsadga borgan, nimaga borgan? Lekin faqat ikkalasi urushgan, u qolgan sheriklari urushishdan maqsadi ham bo'lmagan. Bular telefondan gaplashib turib, ikkalasi tortishib bo'lgan voqea. Xullas batafsil ma'lumotlarni aytib o'tirishim ko'p emas. Undan keyin ertasiga biz xabar topdik, surishtirdik, bordik, jabrlanuvchi bilan uchrashdik, jabrlanuvchi bilan uchrashib, ikkalasini yarashtirdik. Jabrlanuvchini mashinasiga tegingan ekan, mashinasi pachoq bo'lgan ekan, moddiy zarar yetkazilgan ekan, jabrlanuvchi kasalxonaga yotgan ekan. Jabrlanuvchini zararlarini qoplab berdik, ikkalasi yarashdi. Keyin bu voqealar o'sha ichki ishlar tergov bo'limi orqali bular ikkalasi surishtiruv olib borilib, o'sha joydan ish oxiri yakunlanishi, tergov hamma tomonlar zararlar qoplanib, yarashishi bo'ladigan paytiga bu nimaga o'sha jinoiy ishga qanaqadir o'sha muborak tuman prokuraturasidan qiziqish bo'lib qoldi-yu, surishtiruv to'xtatib ishni qaytadan viloyat tuman prokurori oldida, tuman prokurori vaqtincha tuman prokurori vazifasida ishlab turgan odam. O bu ishni qaytadan yana bu o'sha joydagi qanaqadir videolar paydo bo'lib qoldi uni qo'lida. Shunaqa bo'lib ishni keyin boshqatdan yana qaytadan jinoiy ish ochilib, yarashuv to'xtab qoldi, yana jinoiy ish ochildi 277 birinchi bandi bilan ma'lumcha ochilgan edi. O'shanaqa bo'lib yana tergov surishtiruv ishlari boshladi. Bu oldin jabrlanuvchining qo'lida bo'lmagan, mani o'g'lim tomonidan bo'lmaganda qanaqadir bir g'ayri tabiiy ravishda bu joyga disk paydo bo'lib qoldi. O'sha voqeani suratga olgan, endi voqeani hammasini olganmi, boshqa joyda olinganmi, unisi bizga qorong'i. Xullas shunaqa bo'ldi.
Keyin bu surishtiruv ishlari boshlandi. O'shanda ham masalan jabrlanuvchi davom yo'q deb turibdi. Hammasi kelishilgan, hamma narsalarini to'lab bergan, boshqa qilgan. Keyin bu tergov yana to'xtadi. O'sha avgust oyidan keyin tergov to'xtab qoldi. Undan keyin biz jabrlanuvchi bilan ancha yaqin bo'lib qoldik. Yana bular ikkalasi og'ayni edi, og'ayni bo'lib ketdi. Hattoki men o'sha jabrlanuvchi dadasi bilan hozir kunga kelib shunaqa men yaqin bir qarindoshimday, bir yaxshi odamda, yaxshi odam ekan u kishi o'zi, haqiqatan ham yaxshi odam ekan. O'sha odam bilan hattoki men ham og'ayni bo'lib ketdim, uji bordi keldi qiladigan og'ayni bo'lib qoldik. Endi qarangki, bu narsa 2020-yil dekabr oyiga kelib viloyat ichki ishlar boshqarmasidan qaytadan tergov boshlanib qoldi. O'sha tergov boshlandi, men o'g'lim chaqirdi, jabrlanuvchini ham chaqirgan bo'lsa kerak. Endi biz oldindan bilamiz, bu ish ikkalasi kelishgan, yarashib olgan. Endi mayli u to'g'ri, men rostdan ham o'g'lim noto'g'ri ish qilgan, borgan endi so'kingandir, bu ikkalasi so'kishgan, borish, birovni urish yoki uni moshinasiga zarar yetkazish bu to'g'ri ish emas, haqiqatan ham noto'g'ri ish, buning uchun jazosini olish kerak. Uni jazosini olib o'shandan xulosa chiqarish kerak edi. Men ham shuni o'zim xohlaganman, lekin keyingi surishtiruvlardan bo'ladigan ishlar qanaqadir boshqacha bo'lib boshladi. O'g'limni surishtiruvga chaqirib, og'aylari bo'lar, o'shalarni chaqirdi-yu, kechqurun soat 12 ga Dabdurustan 24 dekabr kuni qamoqqa olindi. Qamoqqa olingandan keyin 48 soatdan keyin unga sanksiya berilishi kerak. Endi biz advokat yolladik, o'shandan keyin qamoqqa olish sabablarini so'radik, chunki o'g'lim qamoqqa olishga kelmay qolgan yo'q, yo tergovga, surishtiruv ishlariga qatnamay qo'ygan yo'q, yo qarshilik ko'rsatgan yo'q. O'zi qilgan aybini bo'yiniga olib iqror bo'lib, o'zi pushaymonligini aytib turgan payti nima uchun bunaqa bo'ldi deb qiziqdik. Keyin biz o'zimizga kerakli hujjatlarni yig'ib, o'sha sanksiya berilish kuni sudga bordik, advokat bilan birga sudga bordik. O'sha nimani ham chaqirdik, jabrlanuvchini ham chaqirdik, hattoki kirib o'sha mani davom yo'q deyishini aytish uchun. O'sha joyga keyin bizga ma'lum bo'lishicha o'sha sud bo'ldi, sudga shunaqa bo'ldiki, u hech qanaqa hamma narsa xuddi oldindan tayyorlanganday, advokatni vajini ham hech kim eshitmadi, boshqa narsani ham surishtirmadi, ham hech narsadan hech narsa bunga sanksiya berib yubordi. O'sha tergov davomida qamoqqa olish to'g'risida, lekin o'sha kuni o'zi buni tergov tugab bo'lgan edi, bundan qilinadigan tergov qolmagan edi boshqa. Bunga birinchi 24 kuni ayblov e'lon qilinyapti, 277 modda ikkinchi chasti bilan sudga keladigan payti bunga kiryaptida, o'sha advokatni buni oldiga kirib o'g'limga endi uni to'g'risiga biz yozma bayonot ham berganmiz, bosim o'tkazib uni ikkinchi uchinchi chast qo'yilyaptida, uchinchi chastga qo'l qo'ydirib olinyapti. Endi biz endi uchinchi chasti batafli endi mana yuristlar hamma narsa biladigan narsa, uni nima qilish shart emas. Xullas o'sha janjal bo'ladigan joyga 3-chi chastni alomatlari yo'q, haqiqatan ham yo'q. 3-chi chastni qo'yib bergandan keyin biz o'zi qarshilik ko'rsatib boshladik. Men har qanaqa tashkilotlarga chiqib shikoyat qilib boshladim. Undan keyin tergov shunaqa bo'lib ketdiki, 31 kuni yana qaytadan biz apellyatsiya berdik. Uni ham yana bordik. Yana bizga o'sha shikoyatimiz bizniki qanoatlantirmadi, oldingi bo'lgan narsa o'z holiga qoldirildi. Lekin bunga ayblov berib bo'lingan edi, o'sha kuni ham bunga oxirgi tergov bo'lib unga ayblov e'lon qildi. Uji buni sudgacha buni ushlab turishga hech qanaqa ehtiyoj ham yo'q edi, keragi ham yo'q edi. Keyin o'sha joyga bitta bo'lgan narsa, keyin advokat ishtirokiga kirgan paytda aytayaptiki, "Mani o'g'lim o'sha mani kameraga turgan paytim tergovchi mani oldimga keldi, sen shunaqa zo'rmisan hali? Sen mani zo'rligimni bilmagan ekansan. Mana senga men zo'rligimni bitta isbotini ko'rsataman. Birinchi sanksiyadagi gaplari bu. Men hozir seni oldinga men sudyaga telefon qilaman. Senga sanksiya xohlaysanmi yo'qmi, to'g'risanmi noto'g'risanmi, senga baribir sanksiya beradi deb o'sha o'g'limni oldiga unga eshittirib sudyaga telefon qilib, hozir boradi, unga sanksiya berasan, hech qanaqa sanksiyaga atkaz bo'lmaydi degan gapni eshittirib sanksiya berib yuboryapti. Undan keyin shunaqa ishlar bo'layaptiki, delani 2 marta dela tugatildi, sudga o'tkazamiz deyapti. Oboradi, prokuror tasdiqlash kerak deydi. Oboradi, prokuraturaga boradi, dela 10 kun prokuraturaga turadi, 10 kun 15 kun turadi, yana qaytib keladi. Ha nima kamchiligi bor? O'zi bundan tergov qiladigan narsa qolgan yo'q. Buni sheriklari degan bolalarni chaqirgan.
Endi shunaqa sheriklar ham bo'layaptiki, sheriklar u joyga bitta odam borgan, bitta odam janjal qilgan, u qo'liga tayoq bo'lgan, tayoqni bitta deb ko'rsatilyapti. Sheriklarini o'g'lim kim bilan salom alayk qilgan bo'lsa, o'shani sheriklarim deb chaqiryapti. Endi men ham oldingi o'zimni ish faoliyatim davomida o'g'lim ham undan oldin o'sha janjaldan oldingi paytlari Muborak tumaniga majburiy ijro byurosiga ishlagan. O'sha paytda bunga xohlaydimi yo'qmi, uni yaxshi ko'radigan, yomon ko'radiganlar o'sha u hammaning iltimosini bajara olmaydi, baribir o'shandan bunga xayrxoh xullas yaxshiligimiz ham yomonligimiz ham nisbiyki, o'sha nisbiylik bor, o'sha nisbiylikdan kimgadir yaxshi, kimgadir yomon. Buni yomon ko'radigan odamlar unaqamishmish, paloncha og'aynisi, pismadoncha og'aynisi deb, hattoki o'sha janjaldan xabari bo'lmagan odamlarni ham o'sha janjal bo'lgan payt chaqirib, buni sherigisan. Keyin shunaqa narsalar bo'layaptiki, bu o'g'limga tanish bo'lgan, salom alaykum bo'lgan, bordi keldisi bo'lgan, oldin sudlangan bolalar bu bo'rttirish uchun, jinoyatni shunaqa ko'pirtirish uchun, vahimaliroq ko'rsatish uchun o'sha paytda oldinroq jinoyat qilgan yoki bir marta sudlangan bolalarni bunga sherik qilib olib kelib tiqilyapti. O'sha hamma narsani vahimali ko'rsatish uchun. Keyin shunaqa bo'layaptiki, bu narsa borib-borib shu oxiri viloyat prokurorini ham nazariga shunaqa tushirilyaptiki, shunga siyosiy tus berilib, shunaqa vahimali qilib tushirilyapti. Lekin bu narsani viloyat prokurori muavini hammasi o'zi nazoratiga olib turibdi. Lekin bitta men tushunmagan joyim, hamma joyga hurmatli prezidentimizni o'zingiz aytgan gaplaringiz bor. Hamma joyga urushadiganlarni yarashtiring. Imkoni boricha yengillik bering. Adolat tarafga qarang degan joylari bor. Men hayron qolaman. Balki bir xil odamlar o'sha ustiga mundir kiygan. Men uzr so'raydigan joyim to'g'ri, ichki ishlarda ham, prokuraturada ham, hamma sohada vijdonli o'z ishini bilimdoni, adolat bilan qiladigan odamlar ko'p. Men ulardan uzr so'ragan holda aytaman. Shunaqa xodimlar ham borki, shunaqa odamlar ham borki, prezidentimiz aytgan gaplar, prezidentimiz bilan xalqni o'rtasidagi zanjirni bog'lab turadigan odamlar, o'sha organdagi odamlar, o'sha ikki tomondagi narsani bir-biriga yomon ko'rsatib, xalqni ko'ziga, xalqqa mana masalan, menga o'xshagan odamlarga nisbatan adolatsizlikka, o'sha qonunni ustuvorligiga bo'ladigan qarorlarni, chiqadigan qarorlar, har qanaqa nimalar xalq foydasiga chiqadigan bo'lish kerak bo'lgan narsalarni bular naboratiga qilyapti. Aksincha bo'layapti hamma narsa. Ular o'zi o'tirib olyapti-da, masalan, meni yomon ko'rsa, shunaqa o'zim kiyib olgan mundiri, bunga berilgan vakolat, unga berilgan katta-katta oyliklardan maza qilyapti-da, bizdan o'ch olish uchunmi? Yoki bir maza qilib kimdidir hayotini, taqdirini yo'qotib yuborish, buzib yuborish, o'shani yomon yo'lga yaxshi. Masalan, bu ichki ishlar organlari, prokuratura, sud xodimlari, masalan, sud xodimlariga berilgan vakolatlar bo'ldi. Sud xodimlariga sanksiya berish sud xodimlariga berildi. Nima sababdan berildi? Sud xodimlari hali ham prokuror bilan tanish bilichilik yoki prokurorni iltimosini bajaradigan bo'lsa, sudga nima uchun berildi bu sanksiya berish vakolati? Sud birinchi o'ringa sud xalq uchun, xalq himoya qiladigan odamki, ichki ishlardan yoki prokuraturadan yoki boshqa organlardan nohaqlik bo'lgan payti ham bizni himoya qilish kerak-ku. Nima uchun uni iltimosini qabul qilish kerak? Nima uchun hamma bitta tomonga? Nahotki o'ylamadi o'sha bosh prokurorga kirgan odam, bosh prokurorga kirgan. Nima uchun faqat bitta shaxsga nisbatan, bitta mani o'g'limga nisbatan shunchalik ko'rilyapti? Ish 2 marta tergov tugayapti, 2 marta ayblov e'lon qilinadi-da, yana prokuraturaga boradi. Prokuraturadan qaytadi, yana kamchiligi bor deb. Nahotki bitta 277 shu moddani oxiriga yetish shunchalik qiyin bo'ldi. Joy kelganda UBSVlar bunaqa bo'lmayapti. UBSVlar bunaqa tergov qilinmayapti-ku. Bundan nima qidirilyapti? Qanaqa jinoyatda alomati bor? Ochilmay qolgan nima narsa bor? Sheriklari deyapti. Mani o'g'limga qamoq berib tashagandan keyin uni sheriklari o'z-o'zidan hammasi qo'rqib qoldi. Hammasi o'sha ishonchsizlik paydo bo'ldi. Buni qamadimi? Demak, bizni ham qamaydi. Hammasi advokatdan so'rayapti, yuristdan so'rayapti. O'sha yaxshi-yaxshi tushunadigan odamlar bunga qamoq bermaslik kerak. Bu narsa zakazdoy bo'ladi deb ko'chadagi oddiy odam ham aytib turibdi. Bunga qamoq bergandan keyin sheriklari aniq bular bizni ham qamoqqa oladi deyapti. Lekin ularga shunaqa bosimlar qilinyaptiki, ularga seni qamab yuboraman, seni qamayman, kelgin, advokatingni ham kelgin, hujjatingni olib kelgin, unaqa degandan keyin hech kim kelmaydi-da. Hozir endi sheriklari endi oxirgi bahona sheriklari kelmadi, sheriklari qochib ketdi. Sheriklarini qachon topilsa bo'ladi. Sheriklar o'zi aslida sheriklariga ham ayblov e'lon qildi, ularga qidiruv berildi. Ularga ham xuddi shu statya bo'yicha ayblov berildi. Uni kutishda nima hojati bor hozir?
Undan keyin biz jabrlanuvchini shunaqa holatga tushirib tashladiki, senga palonchi sardor senga ko'rsatma beryapti, san to'g'ringa. Sen ham qamalib ketasan. Sen sardorga yaxshiroq ko'rsatma bermasang bo'lmaydi. Sen bundan hozir davomdan kechaman deganing bilan bu senga senga ko'rsatma beradi, sen qamalib qolasan. Buni oqlanib chiqib ketadi. Nima? Bu ichki ishlar organlari yoki prokuratura, boshqa xodimlar yoki studiyalar hammasi adolat uchunmi bular yoki adovat uchunmi? Bular nimaga bir-biriga bular adovat qildirayapti? Sabab nima? Nimaga undan ko'ra chaqirib, "Ey, sen yarashasan bu bilan, senga davoing bormi? Yarashing kerak, bunaqa bo'lsa bunaqa bo'ladi, yaxshilikka bo'lish kerak." deb bularga yaxshilik urug'ini tarqatishdan ko'ra yo'q. Bular bir-biriga gijgijlatib qo'yapti. Axir bu narsa keyin 100 yillab davom etadigan narsa bo'lib ketadiki. Mayli endi nima bo'lishi avvalo Xudodan. Lekin ertaga bu qamoq bo'ladigan bo'lsa, jazosini olsa men roziman. Lekin meni o'g'limda o'g'li bor. Men borman, akasi bor, ukasi bor, boshqa qarindoshlari bor. U bilan bizni oilamizdan boyaqa oila, men hozir oshna og'ayni bordi keldi qilgan oilam. Biz o'rtamizga meni o'g'limni qamatib yubordi yoki akamni yoki meni dadamni qamatib yubordi deb bir umrlik adovat paydo bo'lib qolmaydimi? Bular adovat adovat urug'ini ekmoqchimi yoki adolat tarqatmoqchimi? Maqsad qanaqa o'zi? Nima uchun? Nima uchun tangani faqat bitta tomoni ko'rilyapti? Faqat buni yomon deydigan tomoni. Xo'p, buni yomon, yomonlik qildi, to'g'ri. Lekin buni yaxshilikka boshqarish kerak-ku. Nimaga buni hozir bu joyga qilinadigan narsa eng oddiy. Men tushunib turgan, men bilib turgan, men o'zim his qilib turgan narsam, baqa hammaga nisbatan nafrat bo'lyapti. O'sha qonunsizlikka nisbatan menga nafrat paydo bo'lyapti, o'g'limga nafrat paydo bo'lyapti. Hamma yaqin bilib ko'rib turgan voqeani. Men hozir shunaqa hayajonlanib, shunaqa hissiyotga berildimki, ko'p narsani ayta olmayapman. Sizdan iltimos o'shani, mayli kerakli tashkilotlar yaxshilab tekshirib ko'rsin shu narsani. Plenumni qarorlari bor, sudlar uchun, sudyalar uchun berilgan plenumni qarorlari yengillashtiruvchi tomonni ko'ring deyapti. Iloji boricha qamoq chorasini ko'rmang deyapti. Nima uchun ko'rilish kerak bo'lmay, ko'rilish qamoq qilish imkoni qilmaslik imkoni bo'lgan joyga bular faqat qamoq qilishga, faqat qamoq qilishga harakat qilyapti. O'sha hozir delani cho'zib, tergovni cho'zib, faqat bitta harakat. Men bilganim bor, o'zi haqiqatan shunaqa bitta narsa qanaqa qilib bo'lsa ham bular o'zini aytganini qilish kerak, menga yoki o'g'limga o'zini shunaqa zo'rligini ko'rsatish kerak. Axir bizga ming yillar, necha ming yillar oldin kim zo'rligini Alloh taolo Fir'avnni misoliga ko'rsatib qo'yibdi-ku. Nahotki shundan xulosa chiqarmadik. Shunchalik noshukur bo'lib ketdikmi? Bizga berilgan bitta mundir yoki bizga berilgan bitta kresloni hisobidan shunchalik o'zimizga ishonib ketdikmi? Shunchalik adolatsizlikka berildikmi? O'tirgan bitta prezidentimiz hamma uchun bitta-bitta hammani uyiga kirib chiqa olmaydi-ku. Hamma milisaxonaga yoki prokuraturaga bitta-bitta kirib chiqa olmaydi-ku. Nima uchun sizga shuncha vakolat berdi? Qancha ichki ishlar organlari, prokuratura xodimlarini, men o'zim bilaman, shaxsan o'zimni hayotimni kuzatganim. Qanchasini ishdan ketganlarni qayta ishga tikilatdi? Nima uchun tikilatdi? Xalq bilan prezidenti yo xalq bilan hukumat o'rtasidagi aloqani buzishdimi yo bir-biriga nisbatan gijgijlash uchun qo'yib qo'yganmi? Shunchalik vakolat, shunchalik katta-katta oyliklar shuning uchun berildimi? Nahotki shuni his qilmaysiz. Nahotki shuni his qilmayapti o'sha odamlar. Sizdan iltimos, hurmatli prezidentimiz. Mana shu ish, men o'g'lim jinoyatchi emas demayman. Men o'g'lim jazo olmasin demayman. Lekin xolisona ko'rilsin. O'sha siz bergan yengilliklar, plenumlarga chiqqan yengilliklar qo'llansin. Men o'g'limga nisbatan hozir faqat qamoqqa olib borish bo'yicha qanaqadir shu bitta jumla tiqish kerak yoki o'sha tergovga biz bilmaydigan yuridik jumlalar bor endi. Shunaqa joylarini qidirilyaptiki, boyaki hammani bergan so'roqlariga kerakli joyiga tergovchi o'shani o'zgartirib podpis qo'ydirib olyapti, imzo qo'ydirib olyapti. Shunaqa holatlar bo'lyapti. Buni sudga chiqarmasdan hozir mana bitta misol hozirgi kundagi mani o'g'lim 30 kundan oshdi qamoqqa o'tiribdi. Lekin u hech kimga kerak emas, tergovga ham kerak emas hozir rostdan ham. Lekin uni uchun kunda bitta konvoy yoki bitta mashina olib borib keladi, unga ovqat beriladi. Birinchidan bu moddiy zararlar. Ikkinchidan uni miyasiga hozir unga masalan davlatga yoki oilasiga kerakli odam bo'ladigan psixika yo'q, uni ruhiyati unaqa bo'lmayapti. Unga hozir hammadan, davlatdan ham, qonundan ham, boshqadan ham, mandan ham hattoki meni himoya qila olmaydi degan fikrga hammadan bo'lgan shunaqa nafrat paydo bo'lyapti.
Siz hurmatli o'rtoq, mana shu ichki ishlar organi, o'sha shug'ullanadigan prokurorlar, siz bitta davlatga kerakli yaxshi odam yoki yomonlikka ketadigan yaxshi odamni, odamni yo'lga, yaxshi yo'lga burish emas. Siz yaxshi bo'lishi bu mumkin bo'lgan odamni siz undan yaxshi bitta jinoyatchi tayyorlayapsiz, bilasizmi shuni? Gaplashib ko'ring. Siz aniq bitta jinoyatchi tayyorlayapsiz. Erta men ham uni, hech kim ham uni qaytara olmaydi bunaqaga. Bo'ladigan narsa. Hattoki meni o'zimga, men o'zimga ham shu kecha kunduz men o'zimga ham o'zim javob bera olmaydigan joylarim bo'lib qolyapti. Meni o'zimni ham ruhiyatim shunaqa o'zgarib ketyapti. Axir aytib turibdi-ku prezident. Yarashtir. Yaxshilik tomoniga qara, yengillik tomoniga qara. Sudya sizga sanksiyani beryapti, vakolatni beryapti. Oyligingizni oshirib qo'ydi. Yana nima kerak sizga? Siz o'zingizni zo'rligingizni mazza qilib kimdir ustidan kulishga yo boshqa qilishga emas buni. Buni davlat odamlarni, xalqni davlatga, prezidentga ishonchini orttirish uchun. Hammani o'sha bayrog'ini sevishini, xalqini, yurtini sevishi uchun. O'shandan rozi bo'lib yashash uchun qilib qo'ydik sizga. Siz nima uni o'zingizni bunaqa qilib aytsa o'zingizni kayfingiz uchun ishlatyapsiz. Men bu narsaga isbotlarim bor, hattoki bitta isbotim shu narsaga. Meni o'g'limga nisbatan tergovchini qilgan ishi biz so'ramaganmiz hech qanaqa o'g'il bilan uchrashdi. Lekin meni o'g'limga nisbatan yomon ko'rsatma berib, o'shanga nisbatan qanaqadir bir tanishlari orqali yomon ishlar qilgan bitta ayolni qanaqadir Turkiyagami Dubayga qatnab yuradigan bitta ayolni meni o'g'limga svidaniyaga kirgizib, meni o'g'limni ustidan kiritishga, kuldirishga harakat qildi. 2-3 marta shu narsani qildi. Bu nimasi endi? Buni qanaqa tushunish kerak? Meni shu men ko'chaga tergovchiga, advokatni oldiga borib gaplashadigan paytim tergovchiga, "Uka, shuni qamamasa bo'lar edi-ku, shuni iloji bor edi-ku, qamamasdan qilishdi, shu tergov, tergov tugagan-ku. Men o'zim jo'natganman, har doim tergovga desam, meni ushlab turib, men bunaqa qilib, men o'g'lim tengi bola, sani mana bu kiyib yurgan qimmatbaho kurtkang, mana bu qimmatbaho mashinang uchun shunaqa bo'lyapti" dedi. Bu qanaqasi bu? Kim bunga bunaqa vakolat bergan? Bo'lmasa hamma chiroyli kurtka kiyganini olib ketib tiqib qo'yaversin. Sizdan iltimos, hurmatli prezidentimiz. Biz sizga ishonamiz. Men bu balandparvoz gaplar emas, hech qanaqa. Men o'zim mana ommaviy axborot vositalaridan hamma joydan ko'rib, hamma narsani bilib, endi Xudoga mingdan ming shukr, aqlim, hushim yetadigan insonman. O'shandan boshqacha fikrlarga yurgan edim. Bu shunaqa yaxshi bo'lgandir bu joylarda. Lekin yaxshi bo'lganlari ham bor ekan. Masalan, hozir boyaki urib zo'llash yoki qamoqxona yomon ahvol, yomon sharoit emas. Hammasi yaxshi ekan bu joylari. Juda ham maqtovga loyiq bo'lgan ekan. Men hozir bitta o'g'limni jinoyati uchun bir balandparvoz gapirmoqchi emasman. Men o'zim boshimga tushgandan keyin bu narsani his qildim, bildim. Chunki hukumat tepasiga o'tirgan odam yoki bu o'rtadagi bu xalq bilan uni o'rtasidagi odamlar buzib turgan ekan hamma narsani. Hamma narsaga sababchi bo'lgan shunaqa odamlar bor ekan. O'sha o'zidan firavn yashagan odamlar bor ekan, yasagan odamlar. Kechiring meni. E'tiboringiz uchun rahmat.